To'xtanglarchi, yuz qo'lni yuboray. Kim u? E. To'xtanglar. Hammaga salom, do'stlar, sizlar qilib Minecraft o'yinida nima qilsan bilmaysiz, короче, boshlandi. Turkanichi tashqariga chiqing. Ferlomidi? Salom, Kelli. Nima qilyapsan uyda? Shunchaki ko'chada o'tiribman. Toza Короче, havoda. Salom shu. Salom, obunachilar. Sizlar bilan man Ferloman. Bu esa meni do'stim Kelli. Sizlar o'zlaringiz ham bilsangiz kerak. Like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin bu yoqdagi. Nima qilyapsiz? Uy kompyuter. Boshqa narsa. Uyingni remont Kelli. qildingmi? Yo'q, hali bo'lmadi. Ertaga qilaman. Ha, Kelli, ketdik. Hozir soat 8 bo'lib keldi. Biz maktabga borishlarimiz Iye, kerak. voy. Sen kitob daftarlaringni ol. Mayli, okey. Rostdan bo'ldi. Bugun maktab edi. Biza qisib o'tiribmiz ichkarida. Hozir maktab narsalarini kiyib olib, bularni olib, keyin bularni. Kelli, men tayyorman. Okey, hozir. Man bo'ldim. Men chiqdim. To'xta, hozir pul olib olay ozgina. Pulni Oldingmi? nima qilmoqchisan? Ozgina pul olay. Kelli. Bo'ldi. Yutdim, juda ham ko'p olib olman. Kelli, chiq. Hozir. Bo'la qol. Qisib Ketish kerak. Ha, bo'ldi, narsalarni Kelli, oldim. chiq. Ha? Bo'la qol, kechga qolyapman. To'xta, Hamma hozir. borib bo'ldi. Aniqmi? Ana qo'ng'iroq Mayli, ham ketdik. chalindi. Ha, ketdik. O, qornim och. To'xtab tur, sani mendan ovqat olib boray. Voy, to'xta, bu yoqqa kel. Ovqat olib boray. Yo'q, o'zingkidan ol, to'xta. Mani uyimda ovqat yo'q. Nimaga solmading? Man, axir man sotib olmadim. Shuncha Ozgina. pulim bor ekan. Ozgina. Man shuni olaman. Bo'ldi. Ketdik. Kelli, Yuboray. qo'ng'iroq chalindi. Birinchi matematika. Qoch. Matematika? Man matematikani o'lgidek yomon To'xta, ko'raman. eshikni yopmabmiz-ku. Mani uyim O'g'ri. yopilgan. Ketdik. Bo'l. To'xtab tur, men yetib olay. Kel, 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 kel. Mayli, man o'zing kir. Man kiruv. Короче, mak mak qaysi qorovul? Voy, Oy, sizlar nimaga kech qoldinglar? Basharingizga shu. Короче, bizlarni xona qayerda? E, yo'qol, bilmayman. Tepaga ketdik. Botmas ekan. To'xta. Nimaga meni oldi? Qayerga kiramiz? Man bu yerga kiramiz, aka. Kecha. Bu yer ustoz yo'q ekan. Qoch. Boshqa man bu. Короче, mana shu yerda. Ustoz, kechga qolib ketdik. Mayli, bitta safar kechiring, maktab bugun boshlandi. Jazo, 11 jadvalga yozasanlar. What the heck? Aka, ustoz, siz gadoymisiz, nima? Doska qani bu yerda? Kelli, sen joy Kelli, sen joyingda o'tir. Ustozni gapiga quloq sol. Mayli. Da o'tir joyingda. San ham o'tir. Bugungi darsimiz foizlar bo'ladi. Sizlar foizlarni to'rtinchi sinfda bilgansiz. Hozir ham bilishingiz kerak bo'ladi. Uy, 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 orqaga o'tdim. Qoch. Va, foyda. Kelli, nima qilyapsan? O'tirma, oldinga qara. Kelli, joyingga o'tir, tezroq. Man qayerda o'tirma, joyimda o'tirman. Sani joying birinchi partada. Bor. Mayli. Ustoz, lekin siz yaxshi ish qilmadingiz. Yarim soatga kechga qolganingda bekam aytib deyapsanmi? Jim bo'l. Mayli, okey. Sani deb bo'ldi o'zi. Nimaga men deb? Nima? Kelli, Ha, yomon urma. Mayli. Chuqurlarni voja. Короче, nima qilish kerak? Mana sanlatib yarim darsimizni ham o'tirib. Chiqinglar. Mayli. Bashariyga. Qayerga ketasiz? Короче, nima qilamiz? Maktab tamom bo'lmadi. To'xta, endi nima qilamiz? Tualet bormi? Tualet uyingda ham yo'q hali. Rosta, tualet qani? Va, mani qornim og'riyapti. Bo'ldi, chetga chiqib kelaman. Chetga bor, yo'qol. Короче, man bu yerda bitta ferlomida kim o'sha chuchuvotdi. Короче, biz uyga ketdik. Da. Bu nima qilyapti bu Feli, bacha? tezroq yuri. Keyin ikkinchi soat boshlandi. Ikkinchi soat biologiya edi. Ha? Biologiya, a, tepada? Ha, Katta xonami? Shumidi? ha. E, e, chiq. Ha, bu E, xona bilat. edi. E, Mana bu xona edi. voy, bilan yerga tushib ketdim. Kir, san birinchi kir. Hozir yana ustoz. Sizlar darsga ertaroq kelibsizlar. Mayli, o'tiringlar joyga. Qarab birinchi partada o'tiringlarchi. Yo'q, ustoz, man joyim mana shu joy edi. Ey. Fello, unda sen birinchi partada o'tir. Xo'p, bo'ladi, Okey. ustoz. Yo'q, o'zim maza qilaman. Ya, ya. Xo'p, Xo'sh, biz bugun zamburug'larni o'tamiz. Zamburug'lar nimadan tashkil topgan? Qani Fello, aytchi. Zamburug'lar bu chirigan narsalarda paydo bo'ladigan zararli narsalar va unga masalan qo'ziqorinlar kiradi. Barakalla Fello. Kelli, sen-chi, nimani bilasan? Nimani? Nimada, nimada? Zamburug'lar haqida. E, zamburug'lar masalan chirigan anu kartosh, короче, o'shanaqa narsalar bor-u. Bo'ldi, Ay, ya. ketishdi. Ikkinchi Ko'r. bo'laring. Mayli. Rahmat. Ye, Ustoz. kechqurun bo'ldi, qoch. Hozir aytgancha onam yo'q-da. Rossiyaga uyga. ketganlar onam. E, qo'rul, nima qilyapsiz aka? Yaxshi, oyligimni bugun olaman. Ye, he, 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 sizlar olmaysizlar. Ye, he, he, sizlarga oylik berilmaydi. Kelli. E, короче. Ketdik. Mayli, ketdi. E, nima qilishimizni bilmaymiz hozir. E, Ferlo. Creeper. Voy, qoch, uni. Voy kallangni. Voy, ma uyimdaman. Ha. Mayli, okey. Narsalar qo'yib olay. Aql. Короче. To'xtanglar. E, maktab narsalarim qani mani? Voy, uni endi man bu yerda o'luvdim-a. Narsalarim qolib ketibdi. Qoch, ol, ol narsalarni, ol, ol. Voy, shuncha pulim-a. Voy, бля, o'zi mana shu yerda yaqinda remont qiluvdik. Ey, Ferlo! Ferlo! Nima deysan? Ferlo! Nima deysan? Man botga qara, yaqinda remont qilishuvdi. Pul berib tur endi, boy, eng eng boy san-u. Nima Remont bo'ldi bu yoqqa? Creeper portlab ketdi. Kim yuradi Creeperni? Kim Man. yurgan edi Creeperni? Man, yonida? man, man, man. Nimaga sen Creeperni bu yerga olib kelasan? Ah, o'zing aytding-ku, Creeper, Creeper mana deding. O'shanda men ham jilga o'xshab qochmoqchi bo'luvdim, Ah, tishib qo'ydim. chiqarishamiz. Sen 64 ni, men ham 64 ni. Voy, yo'qol o'zi. Pulim kam. Mayli, o'zim chiqarishaman. Men Короче, faqat bir stack olaman. короче, man boru ro'zg'orlik qilib kelay. Men ketdim merning yonida. Sen maktabga bor, men shu Yo'q, yerdan man bugun maktab yo'q-u. Ha, esimdan ham. Man bugun hozir ro'zg'orlik qilib kelishim kerak. Men Ovqat. sen yo'lni merga ta'mirlashi uchun pul berishim. Mayli, man anavi do'konga borib kelaman. Mayli, xayr. Mayli. Kel. Bola, mana ketyapmiz. Uyimda nimagadir anavi qolmay, e? Mayli, uyimda Osh ber. nima Osh bo'lyapti? bola Fello, senga nima kerak? Bizning yo'limizni Creeper portlatdi. Mana bu yerda. Mani deb, lekin mani pulim yo'q. O'shanga bu. Man o'zim qani qaysi biringiz berasiz? Men o'zim beraman. Barakalla Fello, baribir sandiqqa sol. Mana. Oh my God. Ha, mayli, men ketdim. Okey, man ro'zg'orlik qilib kelmasam bo'lmaydi. Вообще. Fello, biz uni ertaga ta'mirlab qo'yamiz. Tushundingmi? Shu yerda ham ovozi eshityapti bu bachani nima mir baqirib gapiryaptimi bilmayman. Короче, man magazinga kiraman. Yo'q, hammaga, hammaga debman, ey. Salom. Короче, menga anu ro'zg'orlik kerakda. Aman bu stek bittasi nechi? 8 almas. Shunda ikkitasi 16 almas bo'ladi. Hozircha 16, keyin 3 ta almas. Mayli, buni ham yo'q. Pishmagan, olmayman. Bu nima? 11 ta olmos. Mayli. 11 ta bu ne? Bu nima o'zi? Tovuq ekan. 11 ta 11 ta 22 ta. Shunda 2 ta olaman. 2 ta bu endi 5 almazdan nima bu? Non. 5 almaz bo'lsa 5, 10, 15, 20. Nechi bo'ldi hammasi? Bunisi 20. Стек nechi? 11, 11, 22. 20 ga 22, 42, 42 ga nechi edi? 42 ga 16 ni qo'shsa, 42, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58 ekan, 58 ta. Voy, блядь. 50. Hozir Ferloga telefon qilvoy. Ey, nima dedi? Telefoningiz yo'qmi? A, mayli. Berib turing. Mayli. Mayli, berib turing. Mayli. Ferlo. Alo, nima deysan? Ya, manga olmish bir стак алмаз olib kela olasanmi uyimdan? Sen nima deyapsan? Ya, O'zi seni qarzlaring ko'p-ku. A, man uyimda olib kel, man hozir 14 ta olmos olib kelibman-da. Man mayli, hozir olib kelaman. Bilmam. Olib kel. Hozir mana boryapman. Hozir вообще kulyapman. Men suvga tushib ho'l bo'ldim. Telefonda gaplashib turibmiz-da, mayli. Mayli, gaplashuv. Tez bo'l, ey, hozir вообще yevorsammikin deyapman-da hozir. Nima qilsam bo'ldi. Telefonda gaplashib. Mani uyimga ol. Voy, voy, voy. Alo, bola chaqa yaxshimi? Gaplashaylikchi. Nima bo'lyapti sizda? Nima проблема? Проблема nima? Короче, проблема nima bo'lyapti? Короче, nima? Короче, keldim u, блядь, nima qilyapti ya yarim soatdan beri? Yugursa bo'lardi-da u bola. Mana keldi, keldi. Mana shu брат ga Keldi mana. Qani, ber. Ozgina menga ham non berib tur, men juda qornim ochib ketdi. Mayli. 5 ta olmos bo'lsa, aka, yana bitta yana olaman. Manda 14 ta bo'lsa, ikkita olaman yana. Bo'ldi, 64 ta ber. Bu брат nima bu sandig'iga solib qo'y. Sol. Qaysi sandiq? Mana, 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 mana bu yerda bor. Hozir. Qochib turing, брат. Mayli, bo'ldi. Man ketaveray. Ha, bo'ldi. Ketdik. Yana kel, yana kelib turinglar. Mayli, mayli. Sen nima kechikib qolib ketding, e? Shunchaki och qolib ketdim. Shunga yugura olmadim. Ha, mayli. Bilasizlar, bu bachada ham ayb yo'q endi. Nima bo'ldi? Men Men endi yo'lni ta'mirlash kerak edi. Hozir ta'mirlab yurgan bo'ldi. Bo'lish kerak edi. Ta'mirladimi? Nima? Ta'mirlamabdi. Hali ham ta'mirlanmagan. Men merga arz qilaman. Men ketdim, merga arz qilaman. To'xta, ertaga o'tishadi-yu uni. Ha, esimdan chiqdi. O'zi bugun qilishdi. To'xta, uyga vazifalarni bajarganmiding? Manga вообще yo'q. Men bajarman. Mayli, xayr. Mayli, to'xta, man ovqat yevoray, ovqat. Nyam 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 nyam. Mazza ya. Sandiqga solib qo'yay. Xo'sh, uyga vazifalarni bajaradigan vaqt. To'xta, man shuni yoniga bitta o'tib kelay. To'xta. Voy, qaraysan, Ferlo. Qalaysan? Yana bir bor assalomu alaykum deydi. Voy, nimaga buni suv yo'q? Shunchaki suv solish esimdan chiqdi. Ha, mayli. Darsingni tayyorladingmi? Manga dars вообще kerak emas. Man Ustoz beraman. senga gaplashi mumkin. Manga похуй. Xo'sh, Pastdan ha. 2 ni ko'paytiramiz 4 ga. Bu Qani? 8 bo'ladi. A, to'xta, rostdan man ham qilishim kerak u. Aytuvishda, aytuvdilar. Mayli, xayr. Mayli. Xo'sh. Senda, короче, qani u?